Qanday qilib eng lapashang, uquvsiz firibgar tarixdagi eng boy va mashhur firibgarga aylandi? Amerikalik Emil Yutner tarixdagi eng mashhur firibgarlardan biridir. Qizig'i, u o'z ishining ustasi, mohir chayqovchi bo'lmagan. 10 yil davomida AQSh maxfiy xizmatiga chap berib, qalbaki pullar bosish bilan shug'ullangan Yutner faqat 1 dollarlik kupyura bosgan. Haftasiga u ko'pi bilan 10-12 dollarlik qalbaki pul chiqargan. Uning qalbaki pullari shu qadar rasvo bo'lganki, u 1 dollarlik kupyuradagi Washington so'zini Vaxington deb yozgan. Ammo undan-da ahmoqroq bo'lgan sotuvchilar buni umuman payqamagan. Maxfiy xizmat uni qo'lga olganda yanada qiziqroq hodisa yuz bergan. Sud unga 1 yilu 1 kun qamoq jazosi va 1 dollar jarima tayinlagan. Sud Yutner qalbaki pullaridan faqatgina yashash uchun kerak bo'lgan birlamchi mahsulotlar sotib olishda foydalangani uchun unga shunday yengil jazo bergan. Unga berilgan muddatning 4-oyidayoq qamoqdan chiqqan Yutner u haqda film suratga olmoqchi bo'lgan kompaniyadan 10 yil davomida o'zi bosgan pullardan ham ko'proq gonorar puli olgan va u haqdagi Mister 880 filmi juda katta mashhurlikka erishib, filmda ikkinchi darajali qahramon rolini o'ynagan aktyor Edmund Gwen Oltin Globus mukofotini qo'lga kiritgan. Shunday qilib, hamkasblar bilan solishtirganda juda uquvsiz bo'lgan Yutner tarixdagi eng boy va mashhur firibgarlardan biriga aylangan.